Seni uchratgan taqdir yo'llarimizni etmasin ayro. Vafo mehr bo'lsa bizga hamroh, baxtimizdan bo'lmaymiz judo. Ber qo'llaringni ko'ksimga qo'y. Undagi har bir zarbni his et. Tasavvur ham qilolmaysan senga bo'lgan hislarim bir dunyo. Ko'zlar ilk bor duch kelganda, qalbing izhorin ochganda, tez uradi bu yuragim, nigohing nurlar sochganda. Qo'llarim so'rading bexos, yuragimdan keldi ovoz. Senga berdim butun mehrim, uni avayla iltimos. Sen baxtim, sen baxtim, ishonganim, suyanganim. Sen baxtim, sen baxtim, bog'landi senga qalbim. Sen baxtim, sen baxtim, ishonganim, suyanganim. Sen baxtim, sen baxtim, bog'landi senga qalbim. Men seni shunday baland sevamanki, qanotlar ham bu cho'qqiga eltolmaydi. Osmonlar ham teng kelolmaydi. Ishonmasang ko'zlarimga boq. So'z bilan buni ta'riflab bo'lmaydi. Yuragimni senga berdim. O'zimdan-da ko'proq ishonib. Bor dardingni menga ber. Sen shod bo'lsang, men ham bo'larman baxtiyor. Sevgim uchun so'ramayman dunyolarni. Qalbimga bermasang bo'ldi ozor. Taqdir uchratmadi bekor, demakki bunda bir gap bor. Kirib kelding hayotimga, qalbimda abadiy bahor. Ko'zlaringda bordir vafo, sevgimga aylama jafo. Tog'dan baland tuyg'ularim, faqat senga ko'rdim ravo. Sen baxtim, sen baxtim, ishonganim, suyanganim. Sen baxtim, sen baxtim, bog'landi senga qalbim. Sen baxtim, sen baxtim, ishonganim, suyanganim. Sen baxtim, sen baxtim, bog'landi senga qalbim. Topmuzon.net. Ты моя dünya, ты моя alem. Ведь с тобою так прекрасен alem. Ты моя dünya, ты моя alem. Ведь с тобою так прекрасен alem. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не станет, если тебя не будет, без тебя я сойду с ума. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду نسيني الدنيا، نسيني العالم، ناوبني حبيبي يسيبني ولا كالي كلام. لو لف الدنيا، لو لف العالم، مش ممكن زي غرامك انت علي غرام. لو اقولك واني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية ببعد عنك برغى مشتاق عليك. دوبني خلك ويايا، دوبني ودب حويا، ده ولا نشغم الايام. لو اقولك واني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية ببعد عنك برغى مشتاق عليك. دوبني خلك ويايا، دوبني ودب حويا، ده ولا نشغم الايام. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты мое счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. لو اقولك واني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية ببعد عنك برغى مشتاق عليك. دوبني ولك ويايا، دوبني ودب حويا، ده ولا نشغم الايام. Was a little bit lost before you found me. Looking to the sky, searching all my life. Every single moment there's a heartbeat. Lie awake, dreaming of a miracle. So step into the light. I wanna know that I'm yours tonight. I wanna know that I'm yours tonight. Oh, so step into the light. I wanna know that I'm yours tonight. I wanna know that I'm yours tonight. Oh, I wanna know. I wanna know. I wanna know. Wanna know. I wanna know. I wanna know. It's now or never. Spend this moment like the last of our lives. Words can't describe what I feel inside. We're chasing shadows as we run through the night. So come on, baby, put your body on. So step into the light. I wanna know that I'm yours tonight. I wanna know that I'm yours tonight. Oh, so step into the light. I wanna know that I'm yours tonight. I wanna know that I'm yours tonight. Chinday go'zal, chinday nafissan, arazing ham yoqimli ishon. Yuz bursang ham menga azizam, xayolimdan ketmaysan tamom. Hijronli kun cho'zilar yomon, sensiz yurak ezilar yomon. Ko'zdan uyqu uzilar yomon, xayolimdan ketmaysan tamom. Vafodorim mani, ilk bahorim mani, vasling qo'msab giryon yuragim, vaslingga to'ymoq tilagim. Vafodorim mani, ilk bahorim mani, vasling qo'msab giryon yuragim, vaslingga to'ymoq tilagim. Bir o'zingsan qalbim malhami, bo'lgan gulim ko'nglim mahrami. Mayli o'ldirsin ishqing g'ami, hajringda so'nishga roziman ishon. Hijronli kun cho'zilar yomon, sensiz yurak ezilar yomon. Ko'zdan uyqu uzilar yomon, xayolimdan ketmaysan tamom. Vafodorim mani, ilk bahorim mani, vasling qo'msab giryon yuragim, vaslingga to'ymoq tilagim. Vafodorim mani, ilk bahorim mani, vasling qo'msab giryon yuragim, vaslingga to'ymoq tilagim. Vasling qo'msab giryon yuragim, vaslingga to'ymoq tilagim. Joningni ko'rdim jonimdan, yuraging nurdan yaralgan, qizg'onib barcha odamdan, hech kimga bermay sevaman. Qaramay dovul yomg'irga, qaramay yengil og'irga, quchoqlab bosib bag'rimga, hech kimga bermay sevaman. Qordan-da mening oppog'im, oydan-da chiroyli oq tongim, taqdirdan tilab topganim, hech kimga bermay sevaman. O'tgan umrga achinmay, qo'limdan ushlab qo'rqmay, hech kimga bermay sevaman. Xatolarni kechirib barim, ovutaman kechqurunlari. Yuragimdan istadim barin, hech kimga bermay sevaman. Qordan-da mening oppog'im, oydan-da chiroyli oq tongim, taqdirdan tilab topganim, hech kimga bermay sevaman. Qordan-da mening oppog'im, oydan-da chiroyli oq tongim, taqdirdan tilab topganim, hech kimga bermay sevaman. Taqdirdan tilab topganim, hech kimga bermay sevaman. Unutasan jim holimni ko'rmay, o'zgasi tomon ket qadrimni bilmay. Unutasan jim holimni ko'rmay, o'zgasi tomon ket qadrimni bilmay. Barchalar bu yuragim azobda azob, qanchalar senga bo'lgan ishonchim xor, bunchalar sevadi qalbim umidvor. Barchalar bu yuragim azobda azob, qanchalar senga bo'lgan ishonchim xor, bunchalar sevadi qalbim umidvor. Qara bu yurak seni so'raydi, seni eslaydi, hamon sendan umidvor. Qiynama yurak seni so'raydi, seni izlaydi, hamon sendan umidvor, sendan umidvor. Yillar o'tar sen yo'qsan hamrohim butun, shunchaki kuzatadi oxir bo'lgani maxsus. Dastingdan telbaman go'yoki to'xtagan yillar, seni kutib kulim nega oqshomlarim o'tar. O'ylama endi kelmagin holim so'rab, eslama axir ketgansan baxtim tilab. Aytar eding qizg'onaman deb o'zimdan ko'proq, bugunchi hammadan yomonman sevgimdan yiroq. O'ylama endi kelmagin holim so'rab, eslama axir ketgansan baxtim tilab. Aytar eding qizg'onaman deb o'zimdan ko'proq, bugunchi hammadan yomonman sevgimdan yiroq. Qara bu yurak seni so'raydi, seni eslaydi, hamon sendan umidvor. Qiynama yurak seni so'raydi, seni izlaydi, hamon sendan umidvor, sendan umidvor. Eslamayman ko'chalarda, seni eslamayman kechalarda. Ko'naman bariga, bariga, armoning bo'lib ketaman nariga. Endi eslamayman ko'chalarda, seni eslamayman kechalarda. Ko'naman bariga, bariga, armoning bo'lib ketaman nariga. Endi bu qo'llarim raqamingni termay qo'ydi. Endi bu ko'zlarim yo'llaringni kutmay qo'ydi. Senga keng bo'lgan u menga bo'lsa tor dunyoda. Seni deb yozgan g'amgin qo'shiqlarimdan ham to'ydim. Endi o'qimayman sevgi haqidagi status. Endi foydasi yo'q qancha qilsang ham afsus. Har bitta oqqan ko'z yoshimga sababchi o'zing. Ayyorim qo'lim siltab yashay boshladim sensiz. Endi eslamayman ko'chalarda, seni eslamayman kechalarda. Ko'naman bariga, bariga, armoning bo'lib ketaman nariga. Endi eslamayman ko'chalarda, seni eslamayman kechalarda. Ko'naman bariga, bariga, armoning bo'lib ketaman nariga. Endi bu qo'llarim raqamingni termay qo'ydi. Endi bu ko'zlarim yo'llaringni kutmay qo'ydi. Senga keng bo'lgan u menga bo'lsa tor dunyoda. Seni deb yozgan g'amgin qo'shiqlarimdan ham to'ydim. Endi o'qimayman sevgi haqidagi status. Endi foydasi yo'q qancha qilsang ham afsus. Har bitta oqqan ko'z yoshimga sababchi o'zing. Ayyorim qo'lim siltab yashay boshladim sensiz. Endi eslamayman ko'chalarda, seni eslamayman kechalarda. Ko'naman bariga, bariga, armoning bo'lib ketaman nariga. Endi eslamayman ko'chalarda, seni eslamayman kechalarda. Ko'naman bariga, bariga, armoning bo'lib ketaman nariga. Endi eslamayman ko'chalarda, seni eslamayman kechalarda. Ko'naman bariga, bariga, armoning bo'lib ketaman nariga. Endi eslamayman ko'chalarda, seni eslamayman kechalarda. Ko'naman bariga, bariga, armoning bo'lib ketaman nariga. Ayt, endi sevolmaysanmi meni? Ayt, endi ko'rolmaymanmi seni? Yuragimni qaytib ber menga. Ortingga qayt 5 daqiqaga. Sen ayt, nega ko'zlarimdan ham? Sen ayt, yana qancha eslatar bu g'am. Sendan qoldi dard talam, endi bitmaydi yaram. Bir kun kelib unutilarsan sen ham. Sog'inganingda borolmasam, bir bora holing so'rolmasam, afsuslaringni ko'rolmasam, yig'lama yor. Taqdirga ko'nib yasholmasang, afsuslaringni aytolmasang, o'zgadan baxting topolmasang, izlama yor. Sog'inganingda borolmasam, bir bora holing so'rolmasam, afsuslaringni ko'rolmasam, yig'lama yor. Taqdirga ko'nib yasholmasang, afsuslaringni aytolmasang, o'zgadan baxting topolmasang, izlama yor. Bilgin qalbsiz sevgi bo'lmaydi. Demak sening baxting kulmaydi. Mayli sensiz ko'nglim to'lmaydi. Lek bo'lmaydi. Uzilmayman sendan umidvor. Tinch qo'ymasa azoblarim ham, sog'inchlarda o'tsa kunlar ham, hatto kelsang bo'lib ko'zingdan, yurak aslo senga imkon bermaydi. Sog'inganingda borolmasam, bir bora holing so'rolmasam, afsuslaringni ko'rolmasam, yig'lama yor. Taqdirga ko'nib yasholmasang, afsuslaringni aytolmasang, o'zgadan baxting topolmasang, izlama yor. Sog'inganingda borolmasam, bir bora holing so'rolmasam, afsuslaringni ko'rolmasam, yig'lama yor. Taqdirga ko'nib yasholmasang, afsuslaringni aytolmasang, o'zgadan baxting topolmasang, izlama yor. Res. Res. Bir. Res. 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 Bu olam o'zgacha bir fayz. Muslimlar ko'ksida qalqiydi yurak. Sizni qutamoqlik bizga urur fayz. Azizlar, yaxshi kuni, to'ylar muborak. Assalomu alaykum. Kelinlar kechamizning malikasi, gul g'unchasi Farah Hashama, kechamizning qirolichasi Xurshidaxonni chiroyli kuy qo'shiqlar bilan o'rnimizdan turgan holda yor-yor kuy qo'shiqlari sadosi bilan kutib olamiz. Qarsanglar bilan kutib olamiz, baxtli bo'lsinlar. Seni uchratgan taqdir yo'llarimizni etmasin ayro. Vafo mehr bo'lsa bizga hamroh, baxtimizdan bo'lmaymiz judo. Ber qo'llaringni ko'ksimga qo'y. Undagi har bir zarbni his et. Tasavvur ham qilolmaysan senga bo'lgan hislarim bir dunyo. Ko'zlaring bor duch kelganda, qalbing izhorin ochganda, sizga bo'lsin bu orzular, nigohing nurlar sochganda. Ummondin bo'lsin baxtingiz, ishqa to'lsin qalbingiz. Sizga aytilgan tilaklar, ushaldi bugun orzular. Baxtli bo'l, sen baxtli bo'l, orzularing ushalgan kun. Baxtli bo'l, sen baxtli bo'l, bog'lansin birga qalblar. Baxtli bo'l, sen baxtli bo'l, orzularing ushalgan kun. Baxtli bo'l, sen baxtli bo'l, bog'lansin birga qalblar. Taqdir uchratmadi bekor, demakki bunda bir gap bor. Majnunning sevgisi Layli, qalblarda abadiy bahor. Ko'zlaringizda bor vafo, sevgiga aylamang jafo. Tog'dan baland tuyg'ularingiz, ikkingizga bo'lsin ravo. Baxtli bo'l, sen baxtli bo'l, orzularing ushalgan kun. Baxtli bo'l, sen baxtli bo'l, bog'lansin birga qalblar. Baxtli bo'l, sen baxtli bo'l, orzularing ushalgan kun. Baxtli bo'l, sen baxtli bo'l, bog'lansin birga qalblar. Men seni shunday baland sevamanki, qanotlar ham bu cho'qqiga eltolmaydi. Osmonlar ham teng kelolmaydi. Ishonmasang ko'zlarimga boq. So'z bilan buni ta'riflab bo'lmaydi. Yuragimni senga berdim. O'zimdan-da ko'proq ishonib. Bor dardingni menga ber. Sen shod bo'lsang, men ham bo'larman baxtiyor. Sevgim uchun so'ramayman dunyolarni. Qalbimga bermasang bo'ldi ozor. Yuzingda porlasa jilva nuri, so'zingdan topolsa dil huzuri, dunyoda yasha olsang erkin hur, azizim baxt shudur, baxt shudur. Xalqingning koriga yara olsang, g'aribning holini so'ra olsang, bolangning baxtini ko'ra olsang, azizim baxt shudur, baxt shudur. Mehnating ketmasa besamar, bilingki beqadr semuzar. Haromdan topa olsang gar hazar, azizim baxt shudur, baxt shudur. Assalomu alaykum. Mana bugun Ko'hnarganchim elining hamma suygani, ardoqlagani, hamma havas birla boqqan xonadonlardan birida, ya'ni Yo'ldoshevlar oilasida Ortiqboy otamiz, Oyjon enamiz, Xolmurod bobomiz, Salima momomizning nabirasi Farhodjon akamiz hamda Sayyoraxon onamizning ko'zining oq qorasi, dilbandi farzandi bo'lgani Xurshidaxonning baxshidin oqshomda sizlar bilan diydor ko'rishmoqdamiz. Kechamizning qirolichasi Xurshidaxon, avvalambor sizga inson uchun eng zarur bo'lgani sog'lik, salomatlik, uzoq umr, baxt va saodat. Saodati baxtini esa dorli muhabbat tilab qolamiz. Ana shuning bilan birgalikda ahillikni, totuvlikni, vafoni, sadoqat tilaymiz. Qo'sha-qo'sha farzandlar sizning hamisha hamrohingiz, yo'ldoshingiz bo'laversin deymiz. Kelinglar endi mana shunday qizlar bazmini ochib bermoq uchun shu xonadonning eng hurmatga sazovor ega insonlardan yosh katta akamiz Ahmadjon akamizni katta hurmat ehtirom ila davramizga taklif qilamiz. Ahmadjon aka, avvalambor kechamizning shoh sanamiga biroq shirin baxt, uzoq umr, baxtli hayot tilagan holda Kechamizni ochiq deya e'lon qilsangiz. Ahmadjon akamiz bormi? Taklif qilamiz. Boshingizdan asrangu, bosh omon bo'lsin. Ko'nglingizni g'ashlab jabr qilmang yurakka. Kechirimli bo'ling, insonsiz axir. Mana shu xislatni ato etgani Xudodir. Ahmadjon aka, xush kelibsiz. Qara Ahmadjon akamiz, olib keling iltimos. Rahmat to'st berganingiz uchun shu to'yni bugun ochiq deb e'lon qilaman. O'rcha gaplarmanda baxtli bo'lsin. Farhad Sayora to'ylar o'ngdan bo'lsin. Rahmat Yavuz akajon, tilagan tilagingiz ijobat bo'lsin. Inshaalloh sizning xonadoningizda har kuni mana shunday yaxshi kunlar, to'ylar bermoqlikni Alloh taolo o'zi nasib aylasin deymiz. Aziz do'stlar, hurmatli yurtdoshlar, avvalambor mana bugun sizlarning xizmatingizda xalqimizning, elimizning, yurtimizning oldida eng hashamatli, chiroyligina to'y koshondan biri Serdori to'y koshonasi bugun sizlarning xizmatingizda. Xalqimiz, elimiz, yurtimiz sevgan, ardoqlagan betakror ovoz sohibi, ko'hnargan chun bulbuli Jo'rabek Qilichev bugun sizlarga xush bahoriy kayfiyat ushadi. Mana shunday kunlarni esdalik kadrlarga, videolarga muhrlaydigan zamon talablariga binoan zamonaviy pena, video studiyatlari bugun sizlarning xizmatingizda. To'y boshida oxirigacha barchangizga yugurib berib xizmat qiladigan, qo'llarini ko'ksiga qo'ygan holda neki ish bersangiz faqatgina labbay deya xizmatingizda shay turadigani, yurtimizning eng oldi orasachilikda esa tengi yo'q to'y xizmatlaridan biri Mashhura xonim to'y xizmatlari bugun sizlarga ochiq ishlar talab qiladi. Eng avvalo boradigan kuy qo'shiqqa barchangizga xush bahoriy kayfiyat tilagan holda navbatni Jo'rabek Qilichevga beramiz. Tinglangu, lazzat oling. Öz sevdiğime, öz kısmetime kavuşmak için çok savaştım, çok değiştim, yadımda demiştim. Ben bugünü gözledim sana göre. Sevmedim ki senden önce, seni tanıdığım illere gelince uyandı hislerim ince ince. Yaşadım seni göre, sevdim seni göre. Sana göre bu dünyanın acısını çekerem. Kışında karında güller egerim. Seve seve nazına dözerem dözerem. Çünkü ben seni sevirem. Sana göre bu dünyanın acısını çekerem. Kışında karında güller ekerem. Seve seve nazına dözerem dözerem. Çünkü ben seni sevirem. Öz sevdiğime, öz kısmetime kavuşmak için çok savaştım, çok değiştim, yadımda demiştim. Ben bugünü gözledim sana göre. Sevmedim ki senden önce, seni tanıdığım ellere gelince uyandı hislerim ince ince. Yaşadım sana göre, sevdim sana göre. Sana göre. Sana göre bu dünyanın acısını çekerem. Kışında karında güller egerim. Seve seve nazına dözerem dözerem. Çünkü ben seni sevirem. Sana göre bu dünyanın acısını çekerem. Kışında karında güller ekerem. Seve seve nazına dözerem dözerem. Çünkü ben seni sevirem. Acısını çekerem, kışında karında güller ekerim. Seve seve nazına dözerem dözerem, çünkü ben seni sevirem. Sana göre bu dünyanın acısını çekerem, kışında karında güller ekerim. Seve seve nazına dözerem dözerem, çünkü ben seni sevirem. Har kimniki sochlariga oqchisini, ajinchisini, yuzlariga dog'chisini, har kimning ham quvvat ketib beridani, qo'llariga asobiri tayoqchisini, iymoni sof yuzga kirib yorug' yuz, to'ylar ko'rib yelkasidan tog'chisini, jismiga so'nggi safar oldidan o'z bolasini qo'lidan tuproqchisini. Barchangizga Mashhura xonim to'y xizmatlari nomidan yana bir bora ochiqishlar tilab qolamiz. Davramizni esa chiroyli tilaklari, orzuyatlar ila davom ettiramiz. Ushbu mana shunday ajoyibgina muqaddas koshonamizga tashrif buyurgani, Xurshidaxonning yonlarida hamroh bo'lib, mana shunday eng baxtli kunlarga guvoh bo'layotgan eng yaqin podrushkalarni Laylaxonu hamda Shahzodaxonlarni taklif qilamiz. Xurshidaxonning eng yaqin dugonajonlari, podrushkalari. Xurshida opa baxtli ol. Xurshida bir umrga baxtli ol. Rahmat deymiz qizlar, tilangan hamma tilaklar ijobat bo'lsin. Inshaalloh bir kun kelib sizlar ham mana shunday yosh xonadonga kelin bo'lishingizni Alloh taolodan so'rab tilab qolamiz. Davraga esa Xurshidaxonning 7 yoshdan buyon eng qadrdonlari, barcha sinfdoshlari, yigitlari, qizlari, kelgan bo'lsa ustozlarni katta hurmat va ehtirom bilan davramizga taklif qilamiz. Jajji qadam bosgan ko'chalari, yulduzlarga to'la kechalari, bari meni o'zga shorlari, eh bolaligim, beg'uborligim. Bolalik chog'idanoq birgalikda do'st, qadrdon bo'lganlari, sinfdoshlari, yigitlar, qizlari, 2000lar bormisiz? Davramizga tushasiz. Sinfdoshlar, barchangizga xush kelibsizlar deymiz. Marhamat. Xurshida baxtli. Xurshida bir umrga baxtli. Xurshida baxtli butun umrga. Xurshida baxtli. Baxtli. Xurshida klassdosh bir umrga baxtli. Xurshida klassdosh bir umrga baxtli. Xurshida bir umrga baxtli. Xurshida baxtli. Xurshida baxtli. Xurshida klassdosh baxtli. Sinfdoshlar, tilangan barcha tilaklar ijobat bo'lsin. Endi birgalikda chiroyli esdalik fotosuratga tushasiz. Ammo ozgina shoshmay turing. Keling, gapiring axir. Xurshida klassdosh bir umrga baxtli. Klassdoshlarimiz aslida. Sengajon darrov yugurmasangiz sinfdoshlaringizni ortda qolib qo'yasiz. Yuguring. Sinfdoshlar hamda ajoyibgina sovg'alarni topshirishga ruxsat beramiz. Davramizga uzoqni yaqin qilib erinmasdan tashrif buyurgani, Xurshidaxonning eng oliy baxtini, taxtini Alloh taolodan so'ragani, Toshovuzdan tashrif buyurgan barcha mehmonjonlarni katta hurmat va ehtirom bilan taklif qilamiz. Toshovuz mehmonjonlar bormisiz? Toshovuzlar. Yumurta barakni sevib iste'mol qiladiganlar, qo'llari gul, pazanda opalari, onalari, Toshovuz mehmonjonlari, davramizga tushasiz. Kamera. Mana shu yerda Toshovuz opamiz o'tiribdi, ammo negadir chiqmayman deyapti. Toshovuzlar, keling. Qadamlaringizga hasanot. Xush kelibsizlar deymiz. Barchangizga Xudo xohlasa mana shunday yaxshi kunlar, o'g'il uylantirish, qiz chiqarishni Alloh o'zi nasib aylasin. Tabriklab qo'yasiz. Xurshida aka baxtli bo'l. Otang'a enang'a xizmating bersin. O'g'li qizing ko'p bo'lsin Xudoyim. Xurshida qizim baxtli bo'l. Barg'a yeringda doshda o'rnash, o'g'il qizing ko'p bo'lsin. Ota-onangga xizmating bersin. Loladek ochilgan kelin kuyovning peshona yulduzi charaqlab tursin. G'am alam chekmasin, go'zal dunyoda jajji farzandlarini yetaklab yursin. Xudoyim hamisha baxtli bo'yqasan Xudoyim. Xushbichim oq ko'ylagingda soching halqasila o'ynaydi shamol. To'yga kelganlarning ko'zlari senda, garchi shu oiladan topgaysan kamol. Baxtli bo'l bolam, hech qachon yig'lama. Opajonim, mana shunda yuragingizda qaynab yotgan chiroylikina tilaklaringiz, so'zlaringiz, she'riy satrlaringiz bor ekan. Nechun darrov chiqa qolmadingiz? Salomat bo'ling. Albatta o'ynaysiz. Sabab bugun sizning xizmatingizda Jo'rabek Qilichev bunga teng keladigani yo'q, Xudo xohlasa. Marhamat akajonlar. Xurshid aka, baxtli bo'ling. Eng yomon kuningiz shunday bo'lsin. Xurshid aka, hamisha baxtli bo'ling. Sog'amon kulib o'ynay bashang. Xurshid aka, baxtli bo'ling. Toshovuzlar, mana shu bachalarni olasiz, bitta chiroylikina esdalik suratga borasiz. Boring. Hoba! Davramizga esa ota-onasining barcha sinfdoshlarini, qurdosh qadrdonlarini taklif qilamiz. Ota, onasining sinfdoshlari, qurdosh qadrdonlari bormilar? Farhodjon akamiz va Sayyoraxon onamizning barcha sinfdoshlari, qurdosh qadrdonlari. Ota-onasining sinfdosh qurdoshlari o'zlaringiz kelasizmi yoki yoningizga borib o'tirib olaymi? O'tirgan holda gaplashamizmi? Keling. O'z davrining mard yigitlari, o'z davrining hurliqo qizlari, o'z davrida sevib sevilganlar, ahd paymon qilganlari, hozirlikda bittasi ota, bittasi ona bo'lib, o'z xonadonida faoliyat yuritayotganlari, bugun esa do'stining, eng yaqin dugonasining, qizining baxtini, taxtini Allohdan so'raganlari, ota-onasining barcha do'stlari, qadrdonlari, sinfdosh qurdoshlari, dadajonimizning jo'ralari bormi? Ular ham kelsin iltimos. Onaxonlari, qadamlaringizga hasanot. Oq choynakning qoq-qog'i dugonalar ichida eng do'mboqi opajon. Muborak bo'lsin, sizga ham yetkazsin. Farhad qurdosh, Sayyora chiqanim, Ayja opa, Xurshida qizimizning baxti o'g'ay, bargan yerinde o'ni o'skay. Hamisha eng yomon kunlari shu bugungiday o'g'ay. Sayyora chiqqanim ham omon sog' kelib, shu qizlarning, aqtiqlarining, qiziqlarini ko'rib yuravergay. Xurshida qizim baxtli bo'l, bargan yeringda oyog'ing tushsin. Farhad Sayyora qiz to'ylaringiz qutli bo'lsin. Qizining bargan yerine baxti bo'lsin, oyog'i tushsin. Hammamizga xizmat buyurib, har yil to'ylarga kelib o'tirmoq nasib etsin. Xurshida qizim baxtli. Sayyora qizim baxtli bo'lsin. Farhad bilan sizlarga qulay kular yuzda kelib ketib, shularning bag'larini sevib o'tirmoq nasib etgay. Baxtli bo'l qizim. Xurshida baxtli bo'lg'aysan. Xurshida qizim baxtli bo'lg'aysan. Xurshida baxtli bo'l. Ota-onasining barcha sinfdoshlari, qurdosh qadrdonlari tilangan hamma tilaklar ijobat bo'lsin. To'ymi bazm farqi yo'q. Eng avvalo tong saharlab tiq tiq eshik qoqadigani. To'ylar muborak qo'shinjon deya. Toki tong saharlab tik oyoqda turib kim botgunga qadar xizmatda turadigani. Stalin elotining eng og'zibir kollektivini barcha qo'ni qo'shnilarni, qo'shni opalarni taklif qilamiz. Qo'shinjonlari bormisiz? Opajon, qoshingiz bilan hammani chiqarib bo'ldingiz, o'zingiz ham turing. Keling qo'shni opalar. Qo'shinjonlaru, adashmasam mana shu uchala stol barchasi qo'shnilar, ha? Kelinglar. Manglayda xoli bor, so'zlarda boli bor. Gapirsa durru gavharchilari ko'rinar, hurmatli qo'shni opalar bor. Qani keling davraga. Opajon, yig'layapsizmi, kulyapsizmi? Keling. Aylanib ketay, opajonim. Bir o'zingizga bitta ta'rif aytdim-u. Kamlik qildimi yo? Aytaymi yana? Keling iltimos. Kimga ta'rif kerak bo'lsa o'tirgan joyingizda qimirlamang, xo'pmi? Aytaymi sizlarga ham? Xush kelibsizlar. Kimdan boshlaymiz? Eng yosh kattangiz qay biringiz? Mana shu manglayda xoli bor onajonimizdir, ha? Onajon, Allohimning suygani. Xush kelibsiz deymiz. Qadamlaringizga hasanot. Barchangizga to'ylar muborak bo'lsin. Artiqbay aka, Ayjon opa, Xudoyim mana aqtiq qizingning bargan yerine baxti bo'lsin, o'zlaridan o'ni o'z qaynota qaynonalaridan xizmatlari buyursin. Sizdan nima tushunaverding? Ayjon Artiqbay aka, to'ylaring qutli bo'lavergay Xudoyim. Shu Xurshida qizimiz baxtli qizi bo'lg'ay. Qo'shxona bilan qo'sha qarag'ay. Ayjon opa, aqtiq qizingizning to'yi qutli bo'lsin, baxtli, taxtli bo'lsin. Farhad Sayara shu qizning baxtini, taxtina kulib, davlatli, martabali qiz bo'lsin. Xurshida qizim baxtli bo'l, bir umrga baxtli bo'lg'aysan Xudoyim. Bargan yeringga oyog'ing tushgay, ota-onangga xizmating berg'ay. Xurshida qizim baxtli bo'l. Gulmira qizim otidan ham tabriklayman. Opajon, nechun chiqqanda zo'rg'a chiqdingiz ekan desam, bir konvert mehr sizda ekanda, bitta mashina minsangiz bo'lardi chiqmaganingizda. Qo'shnilar nomidan arzimas sovg'amiz bor, topshirishga ruxsat etgay. Artiqbay aka, Chichay, shu aqtiq qizingiz to'yi qutli bo'lsin. Farhad Sayara shu baxtini quvonib o'tirmoq nasib etgay hamisha. Sayara sog' omon uyga qaytib, shu qizlarning baxtini ko'rib o'tirmoq nasib etsin. Xurshida qizim, Izzatning otidan ham tabriklayman. Rahmat. Sayara, Farhad, to'ylaringiz qutli bo'lsin. Xurshida qizim baxtli bo'l. Sen baxtingga, taxtingga quvonib yashasin, ota-ona bargan yerda xizmatlaring bersin. Farhad Sayara qizing baxtini bersin Xudoyim. Xurshida qizim bargan yeringda toshday qat, yuzimday mevali bo'lg'aysan, uni o'ssagay. Sayara chicha, to'ylaringiz qutli bo'lsin. Xurshida bargan yeringda baxtli bo'l, ota-onang xizmating bersin. Eng baxtli oilalardan biri bo'lib yashanglar. Xurshida singlim, bir umrga baxtli bo'lg'aysan. Farhad Sayara qizlarimiz baxtli bo'lsin bir umrga. Kular yuzi so'lmasin, hamisha shunday o'ynab kulib yursin. Qo'shnilar nomidan ham hamisha baxt tilayman. Baxtli bo'lsin. Sovg'amiz bor edi. Sovg'angizni toshishga ruxsat beramiz. Qo'ni qo'shnilar berayotgani bir parcha mehrli sovg'alaringiz inshaalloh faqatgina yaxshi kunlaringizda, to'ylaringizda qaytsin deymiz. Mehmonjonlar, birgina iltimos. Faqat 2 daqiqaga mana shu o'rtada yurgan bolajonlarni olib tursangiz iltimos. Sababi Kiyotara tomonidan ajoyibgina elchilar tashrif buyurdi. Shaxsan Kiyotara nomidan ajoyibgina sovg'a salomlar olgan holda kechamizning sababchilarini tabriklab, qutlab ketay. Mana shunda kechamizning sababchisi Xurshidaxonning umrbod umr yo'ldoshi nomidan ajoyibgina sovg'a salomlar ulashayin degan holda Kiyotaraning eng yaqin do'stlarini katta hurmat va ehtirom bilan to'yxonamizga takliflamiz. Xudojonlar, bormisiz? O'xshab turamiz. Xudojonlar, eshitmayapsiz-ku. Kiyotaraning yaqin do'sti hamda ukajonsi, shoshmay turasiz. Gapirib qo'ymaysizlarmi? Mayli, o'zingiz bilasiz. Ta'zimlar bilan mana shu Kiyotaraning ukajonsini, elchisini olib keling bu tomonga iltimos. Ha, ukajon. Chiroyligina tilaklar bildirib boring axir. Xush kelibsizlar. Kiyotara do'sti, to'ylari muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin. Ukajoni, kelinoyi muborak bo'lsin. Xizmati bersin. Baxtli bo'lg'aysizlar. Shohston bilan Xurshida beyim baxtli bo'lg'aysizlar. Aytganingiz kelsin, marhamat. Xurshida baxtli bo'l. Tilangan hamma tilaklar ijobat bo'lsin. Kiyotaraning barcha jo'ralariga inshaalloh xizmatlari bersin. Xurshidaxon, joyingizga borib o'tirishga ruxsat beramiz. Bitta fotosuratga tushib yuboring elchilari. Davramizga Kiyotaraning barcha yaqinlarini, Xudo tomonidan tashrif buyurgan barcha opa singillarini takliflaymiz. Xudojonlari, xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanot. Kelin muborak bo'lsin. Maestro. Kuyov bolaning hamma yaqinlari, opa singillari, xudolari, tayyormisiz? Zamonamiz baxtiyorlar zamoni, to'yga to'lgay el yurtimiz davroni. Butun bo'lg'ay deymiz xudo, xudog'oylarning armoni. Aha. Xudojonlar, xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Shu ikki yosh baxtli bo'lsin, xizmatli buyursin. Shaxsat bilan Xurshida baxtli bo'lsin. Enam bilan atama xizmatlar buyursin. Baxtli, davlatli, obro'li boshqalar bo'lsinlar. Shaxsat bilan Xurshida bir umr baxtli bo'linglar. Ammama xizmatlaringiz buyursin. Shahzod ukam bilan Xurshida baxtli bo'lg'aysizlar, Xudoyim. Xizmating buyurg'ay. Shahzod, Xurshida bir umrga baxtli bo'linglar. Enama, atama xizmatingiz buyursin. Hamisha kulib yuringlar. Shahzod, Xurshida baxtli bo'ling. Uyimizga oyog'ing tushsin, Xudoyim. Davlating rizqi davlating bilan bilaganim bo'lsin. Uyimizga xizmating buyursin, enama, atama. Baxtli bo'ling. Shahzod, Xurshida baxtli bo'linglar. Ata enamga xizmatingiz buyursin. Kim aytmadi? Ki? Singiljon keling. Bir og'iz shirin so'zlar aytib bor, ha? Baxtli bo'ling deng. Yo'q, aytmaydi. Sapargul opa, Xudo xolasa ertadan e'tiboran murundiq unvoniga munosib bo'layotgan inson. Nega qizingizni ko'rishga keldingiz, davramizga chiqishga kelmadingiz? Sapargul opa, ordingizdan turing. O'g'il qizlarim muborak bo'lsin. Murundiq unvon muborak bo'lsin. Keling, tabriklab qo'yasiz. Zamonimizning eng oldi ko'ylaklarini kiyganlari bugun esa mana shunday qizlar bazmiga shaxsan qizimni ko'ray deb o'zi tashrif buyurgani. Oltin gavhar do'ri shirin so'zlar bilan birgalikda o'zi ham hamroh bo'lib kelgani murundiq onasi Sapargul opa, qadamlaringizga hasanot. Qiz muborak bo'lsin. Xurshida qizim baxtli bo'l. Ko'payaver. Xudojonlar nomidan ajoyibgina sovg'alar bor, topshirishga ruxsat beramiz. Albatta ajoyib so'zlar bilan. Xurshidaxon chiroyligina ta'zimlar bilan egilib qo'yasiz. Xurshidaxon, endi sizga o'tirishga ruxsat beramiz. Azizlar, hurmatli mehmonjonlari, kelinglar endi navbatni to'yimizning eng avjiga, eng kerakli nuqtasiga beramiz. Barchangizni, siz aziz do'stlarning, hurmatli mehmonjonlarni hammangiz birgalikda ajoyibki qo'shiqqa, davramizga raqsga taklif qilamiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Avvalambor shu to'ylar muborak bo'lsin. Yoshlarimizga baxt tilaymiz, baxtli bo'lsinlar. Shu yerda o'tirgan insonlar uyda, xonadonda mana shunday yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Kelasi yil Alloh taolodan shirindan shakar farzandlar tilab qolamiz yoshlarimizga. O'zlariday bir chiroyli farzandlarning ota-onasi bo'lishini tilab qolamiz. Baxtli, saodatli bo'lsinlar. Hurmatli mehmonlar, sizlardan bir iltimosimiz bor. Agar malol kelmasa, meni ham uyimda mana shunday to'ylar bo'lsin, meni ham o'g'lim kuyov, qizim kelin bo'lsin deganlar bo'lsa, chiroyli kechamiz malikasiga bir qarsak bo'lsin, hurmatli mehmonlar. Salomat bo'linglar. Qarsak chalganlarning xonadonida mana shunday katta to'ylar bo'lsin ilohim, baxtli, saodatli bo'lsinlar. Bu qarsaklardan so'ng o'ynamasak bo'lmas, to'g'rimi? Barcha mehmonlarimizni sho'x-sho'x ashulalarimizga talik qilamiz. Marhamat, sizlar uchun bo'ladi shu qo'shiqlarimiz. O'ynang davrada arkalab, arkalab, Xorazmni lazgisini yo'qdir gap. O'ynang davrada arkalab, arkalab, Xorazmni lazgisini yo'qdir gap. ketaylik qilamiz. Marhamat. Ahay! Opalarimiz uchun bo'ladi. Qani davra ketaylik qilamiz barcha qarindoshlar. To'ylar muborak bo'lsin. Sen uchun dutarımni chertib bersam ne desana, o'ynasang sho'x-sho'ximdan aytib bersam ne desana. İnanmasan güzelim sana ko'ngil qo'yganima, qo'lingga yuragimni yo'lib bersam ne desana, elinga yuragimni olib bersam ne desana, ne desen ne desana ayt güzelim ne desana, ne desem ne desana ayt güzelim ne desana. Qo'lingga yuragimni yo'lib bersam ne desana, ne desam ham indamin voy voy mani o'rtisana. Seni deb damarimda ish aqadi qonim bilan, bir umr o'ynab kulsam sendin erka xonim bilan. Ko'ngling meni xolidi bajo qiling jonim bilan. Sen malika men sana sulton bo'lsam ne desana, sen malika men sana sulton bo'lsam ne desana, ne desen ne desana ayt go'zalim ne desana, ne desem ne desana ayt go'zalim ne desana. Qo'lingga yuragimni yo'lib bersam ne desana, ne desam ham indamin voy voy mani o'rtisana. Can dilimni yayratib tiromlarin haz beradi, o'ynasang dutorman bir boshqacha sas beradi. Husningga boqsam bo'ldi qaynab ilhomim keladi. Xo'p desang sen bilan bir ijod qilsam ne desana, xo'p desang sen bilan bir ijod qilsam ne desana, ne desen ne desana ayt go'zalim ne desana, ne desem ne desana ayt go'zalim ne desana. Xo'p desang sen bilan bir ijod qilsam ne desana, ne desam ham indamin voy voy mani o'rtisana. Ne desen ne desana ayt go'zalim ne desana, ne desem ne desana ayt go'zalim ne desana. Malikam ko'nglingga men sulton bo'lsam ne desana, ne desam ham indamin voy voy mani o'rtisana. Ina qomat ina bo'y, ina bazm ina to'y, ina qomat ina bo'y, ina bazm ina to'y. Ko'z oldimda mo'jiza, ko'z oldimda mo'jiza. Ne bala bu, ne bala bu, ne deyem bu xushro'y. Alalay lalay, ratalalalay lalay, alalay lalay, ratalalalay lalay. Arvaçı meni dayım, kızlarım bana kayım. Arvaçı meni dayım ey, kızlarım bana kayım. Bir kızını vermese, bir kızını vermese ey, arva başka ilayım, köçeresim gay Xudayım ey. Alalay lalay, ratalalalay lalay, alalay lalay, ratalalalay lalay. Qara cücünə canım,